Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videoda sizlar bilan ikkita yangilikni bo'lishmoqchiman. Birinchisi, o'zimni shaxsiy portfolio blog veb-saytimni ishga tushirdim. Bu suhrob.uz. Hozir shuni ko'rsatib, prezentatsiya qilmoqchiman. Ikkinchisini bo'lsa, portfolioni ko'rgandan keyin aytaman. Ketdim. Xo'p, mana o'zimni shaxsiy portfolio veb-saytimni ishga tushirdim. suhrob.uz domeni bilan. Xo'p, mana bu yerda umumiy dashboard ko'rinishida qildim buni. Statistika, mana bu yerda loyihalar, project, tajribam, ishlagan joyim, texnologiya stack, o'zim haqimda ozgina qisqacha va bog'lanish uchun keyin bu yerda videolar va mana bu yerda birga ishlaymizmi degan joyi ham bor. Xo'p, bu dark mode ham bor buni. Mana kimga qanaqa yoqadi, baho beringlar va kimda portfoliosi bo'lsa, uni ham izohlarda qoldiringlar, kimniki qanaqa, unga ham baho beramiz. Hamma portfolioni o'zini qoldirsin linkini. Bo'lsa domeni bilan bo'lmasa GitHub ham bo'laveradi. Xo'p, loyihalar qismida bu yerda o'zimni shu paytgacha qilgan loyihalarim va yana ikkitasi bor, ularni ham xudo xolisa qo'shaman. Va bundan tashqari hozirda o'zim kichkina juda ham ko'p loyihalar qilyapman. Tez-tez loyihalar chiqarib, qaysi biri ishlaydi yo'qmi, hozir hech qayerda ishlamayman, to'liq shu startup qilish bilan, loyiha qilish bilan shug'ullanaman. Ko'proq loyihalar qilishga harakat qilaman bu yog'iga. Men ustoz marketga ko'p vaqtim ketib qolgan. Endi bu yog'iga kam-kam vaqtidan ko'proq loyihalar chiqarib, qaysi biri ishlaydi, o'shani ko'rishga harakat qilaman endi. Xo'p, mana ustoz market ko'pchilik biladi, mana kusoda deganlar, ta'lim marketplace, keyin Dilnur AI deganini ham yaqinda chiqardim. Bu Telegram bot, sun'iy intellekt AI, o'sha ayollar uchun bu yordamchi assistent bot, hamma savollarga javob beradi. Asosan faqat ayollar uchun yaratilgan, shu yordamchi, shu uy bekalariga shunaqa yordamchi assistent. Kutib oluvchi bo'lsa, buni ham yaqinda o'zimni guruhimga qo'shdim. Bu yangi kelgan a'zolarni kutib oladi. O'sha yaxshi masalan, o'zingizni tanishtiring deb. I o'sha tekstini ham o'zgartirsa bo'ladi, boshqacha gap bilan kutib oladigan qilsa ham bo'ladi. Shu blog qismida bo'lsa, qaydari blog qismida endi bu yoqqa blog postlarimni qo'yib boraman. Buni ham kuzatib boringlar. Qiziqarli o'zimni tajribamdan kelib chiqqan shu o'sha startup yo'lidagi bloklarimni shu yerga qo'yib bormoqchiman. Mana birinchisini yozdim. Bu startup yo'lidagi birinchi qadamlarim, o'sha haqida, mana g'oya topish, birinchi qilgan ishlarim, keyin qiyinchiliklar, o'rgangan narsam va rejalar, oxirida xulosa, qisqacha yozganman bu yerda. O'zi ko'p, xudo xolasa bu haqida videolar ham qilaman. Shu blogimni ham kuzatib boringlar. Bu rivojlanyapti, hali ko'p funksiyasi yo'q bu saytim ham. Yana xudo xolasa qidirish funksiyalarini mana teglarni ham ishlatib, hali emailga yoki ko'ramiz, telefon raqamgami, shunaqa yangi xabarlar kelsa jo'natadigan qilib u funksiyalarni ham qo'shaman. Aloqa qismida bo'lsa, shu men bilan bog'lanishingiz mumkin bo'lgan har qanaqa yo'lni qoldirganman. Mana Telegram, Instagram, LinkedIn, GitHub, hammasi shu yerda yoki mail orqali ham bemalol o'zim bilan bog'lansangiz bo'ladi. Birga ishlashda ham xuddi shu narsa. Yo'da ham qisqacha shu ma'lumotlar. Shu mana asosan shundan iborat, o'zim ataylab ko'p tekst qilmadim. Asosan shu faqat shu proyektlar, videolar, shu qiladigan ishlarim bo'lsin. Faqat bajarilgan loyihalar asosan shular haqida bo'lsin deb ko'p tekst yozmadim. Blogda bo'ladi asosan hamma tekst o'qiydiganlar uchun, video formati bo'lsa YouTube'da video ko'rinishda qo'yib boraman. Shu mana portfolioyimda kirib ko'ringlar, nima fikringlar bor? Videoni tagida qoldiringlar, qanaqa zo'r chiqibdimi, qanaqa nima deb o'ylaysizlar? Stack Laravel'da qilingan, full stack qilib, hech qanaqa JS framework ishlatilmagan. Keyingi yangiligim bu. Keyingi yangiligim yaqinda o'sha YouTube'da va Telegram guruhimda so'rovnoma o'tkazdim. Shu kurs yoki yopiq jamiyat, ham jamiyat chiqarsam, qanaqa olasizlarmi, nima deb o'ylaysizlar deb o'tkazganimda ko'pchilik ha degan yaxshi javob berdi. Rahmat hamma qatnashganlarga, ovoz berganlarga, qo'llab-quvvatlaganlar uchun. O'shandan kelib chiqib, men dasturchilar va startapchilarni yopiq hamjamiyatini yaratishga qaror qildim. Bu bizani o'zimizni yopiq community, jamiyatimiz bo'ladi. Bu yerda hamma dasturchilar, startapchilar birga yig'ilib, shu yerda loyihalar qilib, bir-birimizga yordam berib, hamma birdamlikda maqsadimizga va hamma rejalarimizga shu yerda birga erishamiz. Xo'p, bu nima uchun kerak? Bitta odam hech qachon buyuk natijalarga, katta natijalarga hech qachon erisha olmaydi. Uni atrofida jamoasi, qo'llab-quvvatlaydigan komanda bo'lishi kerak yoki qaysidir jamiyat uni qo'llab-quvvatlashi kerak. O'shanga biz bu hamjamiyatimizda
hamma bir-birini qo'llab-quvvatlagan. Birinchi navbatda networking. Hamma bir-birini taniydi. O'zimizni platformamizni yaratamiz. Bu yerda hammani kontakti, o'sha telefon raqami yoki ijtimoiy tarmoqlari bo'ladi va jamiyatimiz qancha ko'pchilik bo'lsa, shuncha yaxshi, bir-biriga yordam berib, hamma o'zini hissasini qo'shadi. Bu yerda bitta man emas, hamma teng bir-biriga yordam berib, qo'llab-quvvatlab hayotini yoki karyerasini qaysi bosqichida bo'lishidan qat'iy nazar, shularga guruhlar qilib, hamma bir-biriga yordam berib, misol uchun ishga kirayotganlar yoki ishini o'zgartirayotganlar ham bir-biriga yordam beradi. Misol uchun yangi ishga chaqirish yoki ish topish bir-biriga yoki bo'lmasa ishga kirganlar startup qilish, loyiha qilish. Bu har doim davom etadigan narsa. Ishga kirdi degani bu bo'ldi, to'xtadi, men hamma narsaga erishdim degani emas. Ishoninglar, 4-5 yil ishlaganingizdan keyin ishlagingiz kelmay qoladi. Bu yog'iga ko'proq, yaxshiroq hayotda yashagingiz va ko'proq pul topganingiz keladi. O'shanga bu ish oxirgi emas degani. Oxiri bor bab yonib o'sha charchaysizlar ishlayverib ham o'shanga o'zini startupini loyihasini hamma qilish kerak. Keyin bitta odam o'rganayotgan bo'lsa, bir o'zi o'rganayotgan bo'lsa yoki mayli kurslagan borsin, bitta odamga qiyin bo'ladi, qiyinchiliklarga duch keladi, motivatsiya yo'qolishi mumkin yoki qattadir qop ketib qotib qolishi mumkin. O'sha payt shu jamiyatimizda hamma bir-biriga yordam berib, birgalikda rivojlanamiz, birgalikda maqsadlarga erishamiz. Bu jamoamiz yana sizlarga nima beradi? Bu eksklyuziv kontent, ya'ni YouTube'dan boshqa men bu yoqqa o'zimni yana boshqa ochiq ma'lumotda qo'yilmagan hamma video yoki kontentlarni qo'yib boraman. Tekst ko'rinishida, har qanday ko'rinishda to'liq shu yerda aktiv bo'laman. Keyin jonli savol-javoblar har 2 haftada qo'ng'iroqlashib, updatelar, status qanaqa bo'yapti, nima bo'yapti, bu narsalarni qilamiz. Networking eventlari, xudo xolasa, bu onlayndan tashqari yig'ilib ham hamma birga bir-biri bilan yaqindan tanishib, shaxsiy tanishishlar bo'ladi. Men ham sizlar bilan shaxsan tanisha olaman. Sizlarni tarixlarini, hikoyalarini eshitish xohlayman. Bu misol uchun YouTube'da yoki boshqa joyda emas, shaxsan sizlar bilan tanisha olaman. Bu ham bu networking va mana shu hamjamiyat shu narsaning imkoniyatini beradi. Keyin g'oyalar bilan g'oyalarni tarqatish, misol uchun g'oyalar bilan bo'lishish, u g'oyalarga feedback olish, eshitish, qanaqa muammolarni birga yechish, koding bo'lishi mumkin yoki shaxsiy karyera boshqa muammolar bo'lishi mumkin. Shuni hammasini birgalikda shu jamiyatda yozib, post qo'yib, hamma bir-biri bilan gaplashadi, hamma eshitadi bir-birini va haqiqiy odam bo'ladi. Bu yerda misol uchun Telegram qanaqadir username ham yozib qo'yib bo'ldi emas, hammani o'zini ismi, shaxsiy ma'lumotlari aks etadi bu yerda. Keyin haqiqiy loyihalarda tajriba almashish imkoniyatini beradi. Misol uchun co-founder, asoschi qidirib yurganlar bu yerdan o'ziga asoschi topishi mumkin. Bitta loyiha qilmoqchiman, proyekt qilmoqchiman, 2-3 ta odam kerak, menga frontchi kerak, back kerak yoki dizayner kerak. Shu yerda o'zini asoschilarini topsa bo'ladi. 3-4 ta odamlar qo'shilib, birgalikda proyektlar qilsa bo'ladi. Va yana bu jamiyat nimani beradi? Sizlarga, menga tayyor auditoriyani beradi. Misol uchun, xudo xolasa 1000 ta, 2000 ta odam bo'lsa, sizlar proyekt, loyiha, startup qo'yganingizda sizlarda tayyor 2000 ta odam kuzatib turgan bo'ladi. Bolalar, mana startupimni qildim yoki loyiha qildik, ko'ringlar, nima deb o'ylaysizlar? Hamma o'zini javobini aytib, shu sizlarni launch qiladigan, ya'ni shu yerda o'zingizlarni loyihalarni boshlasangiz bo'ladi. Boshlab hamma yoki user kerak yoki ijtimoiy tarmoqlarga obuna bo'lish kerak, ko'tarib olish kerak. Shu hamjamiyatimiz shunaqa paytlarda sarbetgina reklama qilsanglar bo'ladi. Shu yerda reklama tashab, o'zingizning loyihalarni yuritsanglar bo'ladi. Sizlar ham, men ham hamma teng huquqli shu yerda o'zining loyihasini yuritib, bemalol reklama. Nima qilmoqchisizlar, hamma qo'llab-quvvatlaydi yoki kimdir fikri kerak, ko'pchilikning fikrini bilmoqchi bo'lsanglar, shu yerda ham so'rovnomalar o'tkazish, hamma funksiyalari bo'ladi. Keyingisi, hamjamiyatimiz pulli, oyiga bor yo'g'i 59 ming so'm. Nimaga? Chunki bu muhokamalarni, chatni sifatini oshiradi. Bu yerda faqat o'sha haqiqatdan shu narsani istagan, maqsad qo'ygan, o'sishni xohlagan odamlarni qoldiradi va bu jamiyatimizni sifatini oshiradi. Hamma bir-biriga o'xshagan, rivojlanayotgan, rivojlanishni xohlaydigan odamlar qoladi. Keyin yana bitta sababi tekin narsani qadri yo'q, bilasizlar, ko'pchilik foydalanmaydi ham, tekin u deydi yoki qo'shilib qo'yadi, bo'ldi, qatnashmaydi umuman. Bu yerda unaqa emas, hamma aktiv bo'ladi, bir-biriga yordam berib, qo'llab-quvvatlab, startup, dasturlash, umuman mana shu dastur IT sohasida, xudo xolasa machine learning, AI ila bilan ham shu yerda birga shug'ullanamiz. Va bu narsa menga ham to'liq shu mana shu jamiyatda ustida ishlashga, boshqa ishlarga chalg'amasdan to'liq shu hamjamiyatni rivojlantirib, to'liq vaqtimni shuni ustida sarflash imkoniyatini beradi menga.
Bu pul 59.000 oyga hiç nima emas, shunda o'ylab qarasanglar hech nima bo'lmaydi. Mana misol uchun oddiy bitta Maxway'dan lavash free choy ichsanglar shuni o'zi 62.000 bo'libdi. Bitta tushligingizdan ham arzonga tushyapti bu narsa bir oyga. A bu yerda buni evaziga sizlar networking, tanish bilish, yangi do'stlar, o'zingizni jamoangizga va o'zingizga o'xshagan fikrlaydigan rivojlanayotgan odamlar hamjamiyatiga ega bo'lasizlar. Buni manimcha taqqoslab bo'lmaydi bu narsani. Buni qiymatiga bu to'layotgan pulinglar hech nima emas. O'shaning uchun hammaga qo'shilishinglarni maslahat beraman. Shu yerda man o'zim bo'lib birga aktiv birgalikda rivojlanamiz. Va qo'shilishi qanaqa qo'shilishinglarni yo'li hozircha boshlanishiga mana shu tirikchilik.uz'dagi donatdan qildim. Shu yerda mana ismingizni yozib butga Telegram username ila va qo'shimchasiga telefon raqamingiz mabodo o'chiq bo'lsa shuni yozasizlar. Va o'sha pulini ham shu yerda to'laysizlar. Man sizlarni o'sha yopiq hozircha Telegram guruhga qo'shaman va darrov o'zimizni platformamiz yaratamiz. Birinchi 2-3 kunni ichida platformani yaratib, o'sha profilda bo'ladi, hamma o'zini profili, ma'lumotlari bo'ladi. O'sha o'zimizni jamiyatimizni shakllantiramiz o'sha platformada. I bu yoqda Telegramda, chatimizda, yopiq chatda, bu yoqda ham aktiv muhokamalar ketadi. Bu yoqda platforma ham bo'ladi. Shu hozircha shu yerdan to'laysizlar. Va mana doimo aktiv birinchilardan bo'lib kuzatadigan odamlarga chegirma qilmoqchiman. Birinchi 100 ta odamga 10.000 so'm chegirma bo'ladi. Ya'ni keyingi oyga 49.000 to'lasanglar bo'ladi. Bu yog'iga yana o'zim narxi davom etadi. No. Birinchi 100 taga har biriga 10.000 so'mdan chegirma. Buni linkini video tagida qoldiraman yoki mana tirikchilikdan Nuraliyev o'rgatadi deb ham qidirib topib shu yerda jo'natinglar. Men sizlarni darrov guruhga qo'shib bu yoqda davom ettiramiz. Boshlanishiga shu, keyin darrov biz PMI'ni yoki to'lov tizimini ulaymiz o'zimizni platformani qilib bu yoqda bot o'sha Telegram orqali integratsiya qilib o'zimizni platformada u yoqda yana to'lov tizimi bo'ladi o'zinikini ham uni hammasini mana shu platformani qurishi ham sizlar bilan birga hammasini sizlarga bo'lishib mana shu o'zimizni yopiq jamiyatimizni bo'lishib shu yerda quramiz birgalikda sizlardan so'rab nima qilamiz bu yoqqa nima qilamiz hammasi birga bo'ladi xullas zo'r bo'ladi xudo xohlasa qo'shilinglar sizlarga maslahat beraman. Bitta odam hech qachon katta natijalarga erisholmaydi. Birgalikda to'da bo'lib yirtqichlar ham to'da bo'lib ov qiladi. Birgalikda rivojlanib, bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, yordam berib shunaqasi rivojlanamiz, xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlinglar, obuna bo'linglar, bugunoq, hoziroq boy bermanglar chegirmani va sizlar bilan xudo xolasa jamiyat ichida startap, loyiha, proyektlar qo'yganda ko'rishaman. Kuzatib boringlar.